salom aziz o'quvchilar demak video darslarimiz davom etadi bugungi mavzuyimiz listeningni qanday oshirish mumkin degan savolga javob topamiz va ko'pchilik o'quvchilar listening tayyorlanayotganda afsuski noto'g'ri yo'l bilan tayyorlanishadi va ushbu videoda men ana shu noto'g'ri yo'l nima noto'g'ri yo'l ekanligini isbotlashga harakat qilaman va qanday qilib to'g'ri yo'lda tayyorlanish mumkinligini tushuntirib bermoqchiman umuman uh, listeningga tayyorlanishda işte, readingga tayyorlanishda işte, ko'pchilik o'quv markazlarida yoki ko'pchilik o'quvchilarni sels qilayotgan holatda practice based learning asoslanadi ko'proq ya'ni praktika qilib ko'proq test ishlab Uh, mana shunaqa yo'l bilan uh, o'rganishga harakat qilishadi lekin bu aslida juda yam noto'g'ri yo'l praktika bilan uh, listening yoki reading oshib qolmagan hech qachon oshmaydi ham uh, shunchaki praktisni vazifasi bu sizni xatolaringizni ko'rsatib berish va o'sha xatolaringiz ustida ishlaysiz va shundan keyin oshadi uh, shunchaki faqatgina praktis qilish bilan oshirish bu noto'g'ri g'oya noto'g'ri tushuncha va hech qachon bu narsa yordam bermagan praktisni vazifasi sizni bor bilimingizni maksimal darajaga olib chiqish endi aytish mumkin misol uchun men praktika qilganimdan keyin oshdi deyish mumkin lekin u narsa noto'g'ri aslida tushuncha shunchaki siz praktis qilganingizdan keyin bor bilimingizni maksimal ko'rsatib beryapti o'sha misol uchun praktis lekin o'sha bilimingizga unchalik bilim qo'shmaydi juda yam kam judayam judayam bir kam holat kam darajada qo'shishi mumkin qo'shsa ham lekin bu judayam kam narsa lekin endi nima qilishingiz mumkin Uh, listening tayyorlanishda işte. demak listening o'zi umuman olganda listening eng en oson qism uh, sectionlar ichida va odatda eng tez rivojlanadigan qism chunki bu bizda tabiiy uh, nima deydi tabiiy narsa bolala rivojlanayotganda ham birinchi o'rinda eshitish qobiliyati yaxshi tez rivojlanadi eshitadi ko'p narsani eshitadi tushunadi hali gapira olmasa ham yoki yozolmasa ham lekin eshitib tushunadi xuddi uh, shunaqa narsa boshqa tilni o'rganayotganda ham eng birinchi o'rinda tez rivojlanadigan narsa bu listening va shu listening orqali ko'proq o'rganish nima deydi strategiyalar bor misol uchun mana hozirgi boko ham asosan shu listeningga asoslangan narsa umuman listening oson tez effekt beradigan narsa va bu narsani tez yuqori darajaga olib chiqish mumkin albatta to'g'ri strategiya tanlagan holatda mana shu strategiyani men sizlarga bugun tushuntirib beraman demak hozirgi paytga demak xulosamiz praktis bilan unchalik foyda naf yo'q praktis bilan oshmaydi boshqa narsa qilish kerak shu narsani men tushuntirib beraman sizlarga ushbu videoda demak nima oshiradi listeningni nima sizga yordam beradi praktis yordam bermasa agar sizga yordam beradigan narsa bu podkast eshitish podkast eshitish sizni oshiradi ya'ni tushunish darajangizni oshiradi qanchalik yaxshi tushunganingiz sari shunchalik oson ishlaysiz shunchalik yaxshi ishlaysiz va sizni test natijalaringiz o'z o'zidan yuqoriga ko'tarilishni boshlaydi bu narsaga alohida praktik qilish shart emas shuning uchun demak xulosamiz ko'proq eshitish kerak podkast eshitish kerak endi qanaqa podkast eshitish kerak qaysi podkastlarni tanlagan ma'qul sizni level qaysi podkastlar Uh, to'g'ri keladi mana shu nuans uh, savollarga javob topamiz demak mi? uh, men o'zimni darslarimda o'quvchilarimga demak podkastlar berayotganda de, ularni darajasiga qarab turib beraman misol uchun pre intermedi darajasida de, men ko'proq bbc six minut english podkastini tavsiya qilaman bbc six miut english podkastini yaxshi tomoni ham eshitasiz ham ko'rib turasiz buni pdf bo'ladi a qarab orqasidan ko'z yugurtirib turish mumkin va miyaga osonroq bo'ladi qabul qilish chunki ham eshityapti ham ko'ryapti ikki tomonlama ma'lumot kiryaptida va ana shu ma'lumotni tushunish osonroq bo'ladi bu boshlang'ich stejdagi demak holat boshlang'ich staj shu narsani qilish kerak ya'ni ham eshitib ham ko'rib turish kerak undan keyin demak bbc six eshitib yaxshi tushunadigan bo'ldingiz endi biror yana ham qiyinroq bir challenge olmoqcsiz o'zingizga mana shu holatda endi siz keyingi stagega o'tasiz intermediat darajaga o'tasiz va intermedia darajasida endi pdfsiz o'sha anaqasiz skriptsiz ko'rasiz eshitasiz to'g'rog'i va men tavsiya qiladigan podkast bu lyuks lyuks english podkast degan podkast bor googlega yozsangiz ham chiqadi o'zini maxsus applikationi ham bor androidlar uchun lyuks lyuk english podkas deb yozsangiz chiqadi menga juda ham yoqqan shu podkast juda ham yaxshi narsalarni gapirgan juda yam sifatli berayotgan ma'lumotlari ham juda ham zo'r va ko'p narsani o'rgatadi ham ham haligi informativ ham entertaining endi lyuk podkast ozgina bbc sik minutdan uzoqroq bo'ladi odatda o'ttiz minut qirq minut oltmish minutlik podkastlari bor va bu yaxshi aslida misol uchun uzoq eshitish kimgadir zerikarli tuyulishi mumkin lekin uzoq eshitish sizga foydali va lyuk poas bu yerda juda ham bir ə, zo'r ə, variant ya'ni ozgina qiyinroq ozgina uzoqroq va uh, anchagina bbc six sixme englihdan ko'ra foydaliroq demak luks lyuk nh fotkasti siz eshitishingiz kerak uh, ha endi hozirgi aytayotgan fodkastlari hammasini siz uh, telegram kanalimizdan pastdagi linkdan uh, topib olishinglar mumkin uh, ba'zi odamlar a uh, shu videodan keyin qaysi uh, linkdan deb so'rashyapti videoni ozgina pastrog'iga qarasangiz xuddi shu yerda o'sha uh, linkni o'zi uh, berilgan bo'ladi shuni ustiga bossangiz shu to'g'ridan to'g'ri doğru, telegram kanaliga o'tasiz va shu yerdan sкaчать olishingiz mumkin ho'p demak xulosalarimiz pre priintermeditda bbc six me english podcast intermediat darajada lyuk english podcast endi keyingi daraja ho'p va edvance daraja bu edvance daraja hisoblanadi keyingi intermeditdan keyingisi advance darajada qanaqa poдкaslar eshitasiz endi advance eshiz ularni qayerdan topishingiz mumkin ularni bbc six bbc demaydi bbc emas bbc, BBC podkastlar ichidan topasiz har xil mavzularda podkastlar bor o'zizga qizig'ini tanlab olishingiz mumkin men o'zim tavsiyalarimni ham aytib o'taman albatta endi bbc six minut podkastni yani yaxshi bbc, BBC podkastlarini yaxshi tomoni bu ojе auditoriya ingliz auditoriyasiga mo'ljallangan ya'ni oldingi podkastlar bbc sik minut bilan lyuk podkast ko'proq international audiensga e, nima qilingan mo'ljallangan va moslashtirilgan ozgina sekinroq gapirish mumkin ozgina tushuntirish uchun ozgina pauzalar bilan yoki sekinroq gapirish mumkin e, osonroq so'zlardan foydalanish mumkin shuning e, uchun u advanced auditoriyaga mo'ljallanmagan ko'proq international audiensga mo'ljallangan endi advanced Uh, auditoriyaga ya'ni inglizlarni o'ziga mo'ljallangan podkastlarni siz bbc podkastlarni ichidan topasiz men hozir tavsiyalarimni aytib o'taman o'zim uh, uh, foydalanadigan podkastlar demak big idea podkasti juda ham yaxshi podkast o'n minutlik uh, qisqa lekin qiyin advance degan undan tashqari hy factor degan podkast bor uni ham eshitishingiz mumkin Uh, yana boshqa podkastlar nomlari hozir aniq esimga kelmayapti uh, ular ham bor ularni ham o'sha linki bo'ladi pastda uh, download qilib olish uchun demak mana shu uh, demak ma'lumotlarni download qilib o'rganib eshitib olishingiz uh, mumkin uh, demak advance darajadagi podkastni eshitish kerak endi uh, nechta podkast eshitish kerak degan savolga ham javob berib o'tib ketsam har bir darajadan iloji bo'lsa yuztadan podkast eshiting har bir darajadan bbc dan siksn minutdan yuzta lyukdan yuzta edvanse podas yuzta eshitsiz, juda yaxshi darajaga chiqib olasiz endi bu narsa albatta uh, kimgadir misol uchun yaxshiroq effekt beradi kimgadir sekinroq effekt beradi kimdir yuztadan ko'proq eshitish kerakdir balki Kim kimdadir yuztadan kamroqda ham е yaxshigina bir o'zgarish sezishi mumkin lekin o'rtacha qilib aytganda 100 tacha podcast eshitishingiz kerak mana shuni bir o'zingizga bir maqsad marra sifatida belgilab olasiz. yaxshi bo'ladi mana shuniga harakat qiling yuzta podkast eshitishga kamida har bir darajada endi podkast eshitish ham oddiy bir eshitish emas ya'ni shunchaki podkastni qo'yib qo'yib boshqa ishlar bilan shug'ullanish bu eshitish hisoblanmaydi eshitish qanaqa bo'ladi ya'ni attention bilan ruchka daftarni olib o'tirasiz qo'yasiz podkastni va nottaking qilib ketasiz nout taking qilish deganda ba'zilar haligi noto'g'ri tushunadi har bir gapni yozib ket kerakmi degan savol tug'ilib uh, qolishi mumkin chunki ba'zi o'qituvchilar shu narsani targ'ib qiladi men bu narsaga mutlaqo qarshiman bu uh, vaqtni behuda sarflash deb o'ylayman oddiygina olti minutlik podkastni bir soat eshitib uni har bir so'zini yozib chiqish bu uh, mutlaqo vaqtni bekor sarflash uni o'rniga o'sha olti minutlik podkastdan o'nta eshitgan yaxshiroq yoki ya boshqa katta poдkastdan Uh, bir soat eshitgan ma'qulroq bitta poa yozib chiqqandan ko'ra va yozib chiqish bu unchalik foydali emas chunki har bir so'zini yozish talab qilinmaydi sizdan sizdan ko'proq uh, key momentlar asosiy joylarni yozib ketish talab qilinadi xuddi qanaqa bo'ladi siz leksiyada o'tiribsiz leksiyada o'tirganingizda nima narsalarni yozib ketasiz mana shunaqa tarzda yozib ketishingiz kerak eng kiyi momenlarni yozib ketishingiz kerak endi eshitayotganda misol uchun bir, bir soatlik podkastni hammasini birdaniga eshitmaysiz aytaylik bir soatlik podkastni bo'lib olasiz aytaylik besh minutli intervallarga besh minutdan keyin pauza qilib nimalarni tushunganingizni o'zingizga aytib berishingiz mumkin yoki biror bir odam bo'lsa yoningizda o'sha odam bilan birga diskas qilishingiz mumkin bu juda ham yaxshi strategiya ishlash uslubi chunki siz balki noto'g'ri tushungandirsiz ba'zi joylarni bir biringizni to'g'irlashingiz mumkin to'ldirishingiz mumkin va uni orasida speking ham praktis qilishingiz mumkin juda ham bir haligi ekstent qilsa bo'ladi bu aktivitini podkast eshitdigiz ozgina shu narsani keyin birga diskas qildingiz mana shunda demak besh minutdan besh minutdan misol uchun eshitib eshitib to'xtab to'xtab diskas qilib so'zlarini yozib olib mana shunaqa tarzda eshitish kerak demak mana shunaqa bir yo'nalishda işte, eshitish kerak bo'ladi endi podkastlar o'sha kanalimga yuklanadigan podkaslar haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam demak podkastlarni yuklab qo'yaman ularni alohida har birini yuklash unchalik qulay emas shuning uchun arxiv fayl sifatida joylab qo'yaman Uh, arxiv faylni ochish uchun sizga uh, rar programma kerak bo'ladi u ham yuklanadi va telefonlar uchun o'rnatib olasiz androidlar uchun uh, va ochib ushundan foydalanishingiz mumkin uh, endi kompyuterdan uh, foydalanadiganlar kompyuterda o'zi uh, rar programmasini o'rnatib uh, uni o'sha anpe qilib ichidan olib olishingiz mumkin demak endi videoyimizga yakun yasasak xulosa qilib aytganda Uh, praktis bilan uh, listening oshmaydi praktis bilan reading ham oshmaydi bu narsa noto'g'ri mutlaqo noto'g'ri bekor vaqtingizni sarflamang undan ko'ra foydali ishlarga sarflang vaqtingizni shunda to'g'ri yo'lda ketayotgan bo'lasiz ko'proq o'sha narsa sizga yordam beradi uh, praktis o'rniga nima qilish kerak praktis o'rniga podkast eshitish kerak o'zingizga mos darajadagi podkastni tanlab eshitishni boshlang uh, mana yaqinda xudo xohlasa uh, keyingi kuzda yana imtihonlar yana qaytib bo'ladi bo shungacha bemalol tayyorlanib borish imkoniyatiga egasiz pre intermediate bo'lsangiz bbc six xme english intermediate bo'lsangiz luks podcast agar uh, advanced darajada bo'lsangiz demak big idea y factor yana bitta ikkita podkastlar bor ana shulardan eshitishingiz mumkin shunchaki eshitib qo'ymasdan notakin qilib eshitib boring va har kuni eshiting shu narsani har kuni iloji bo'lsa har kuni kamida yarim soat eshitishingiz kerak shunda ompree darajangiz yuqori bo'ladi demak xulosa qilib aytganda comprehension qanchalik yuqori bo'lgan sari sizni test natijagiz shunchalik yuqori bo'ladi comprens ustida ishlang ko'proq tushunishga harakat qiling qanchalik uh, ko'p tushunsangiz shunchalik yaxshi sizga natija beradi imtihon paytida mana shulardan iborat edi meni tavsiyalarim thank you for watching and uh, see you soon in the next videos uh, discussing other interesting topics uh, see you soon take care